shunchalik arzonki? Tasavvur qilyapsan, 9000 so'mga yetib oldim. Aniqroq raqamlarni aytar. Ha, aniq 9000 so'mga. 9000 so'mga bugun taksida yetib bordim. Rostdan ham hayotimdagi eng arzon safar bo'ldi. Bu yergacha nechta pul yetib keldingiz? Fastan, bunday past taksi narxlar haqida jim turib bo'lmaydi. 2012-yil. Men maktabda o'qiyman, maktabni bitirganman va ana o'sha payt butun dunyoda Vanga xolamizni bashoratlar tarqalib ketgan. Ya'ni 2012-yilda hayot tugash kerak, yerga meteorit tushib ketish kerak degan xabarlar ko'payib ketgan va hamma shuni bo'larmikin, bo'lmasmikin deb kutib turgan. Hattoki sinfdoshlarimiz bilan, "A, bo'ldi, mana maktab tugatar ekanmiz, bo'ldi" shu bilan deb prikol qilardik. Lekin 12 yil o'tdi, men tirikman, hammasi joyida, hech qanaqa meteorit yerga tushgani yo'q va hammasi yolg'on bo'lganligini aniq ayta olamiz. Va mana shu Vanga xolamizning bashoratlari yoki masalan koronavirus u o'ylab topilgan narsa va vaksinalar shunchaki odamlarga chip o'rnatish uchun kerak yoki masalan 5G stantsiyalari odamlarni mana shu chiplar orqali boshqarish uchun kerak. Undan tashqari esa dunyoni masonlar boshqaradi va eng tarqalgan gapdan biri masalan yer yassi deyishadi ba'zi bir odamlar. Bularni hammasi konspirologiya deyiladi, ya'ni konspirologik nazariyalar. Va biz bu videoda nega konspirologik nazariyalarga ishonish kerak emas, berilib ketish kerak emasligi haqida gaplashamiz. Bugungi videoda nega konspirologik nazariyalarga berilish kerak emas, dunyoni masonlar boshqaradimi, NASA nima uchun o'zga sayyoraliklar borligini bizdan yashiradi, oyga qo'nish uyushtirilganmidi, o'zi insoniyat kosmosga rostdan ham chiqqanmi, egzak binolar portlashini Amerikaning o'zi qilganmi, yer aslida tekis va bizni aldab kelishganmi, koronavirus odamlarni qirib yuborish va shu orqali dunyo aholisini kamaytirish uchun o'ylab topilganmi, Putin bizni radiatsiyadan qanday himoya qiladi, odamlar nima uchun konspirologik nazariyaga ishonishadi va ularni qanday qilib aldash mumkin, va eng asosiysi, nima uchun oq ayiqlar pingvinlarni yemasliklarini bilib olasiz. Xullas, salom, bu Texnoplov, man Sadul Abdullayevman, Faris Vos. Hurmatli xonimlar va janoblar, bugun bizning shaharchamizga muhtasham sehrgar Faris Vosfoldiyev tashrif buyurdi, qarshi oling. Jodigar. Keling birinchi bo'lib o'zi mana shu konspirologik nazariyalar qayerdan chiqib kelishi va odamlar ularga nega ishonish haqida gaplashamiz. O'zim bilan bo'lgan bitta oddiy misolni aytib beraman. Maktabda o'qigan paytimda bitta sinfdoshim kelganda hammaga aytgan, hamma to'planib turgan paytda, burninglarni orasini qo'linglar bilan 2000 marta bunaqa ishqalasanglar oy ko'rinadi degan. Tabiiyki, buni u aytgandan keyin hamma ustidan kulgan, lekin keyingi kuni hamma kelganda hammada ma'mta qizarib qolgandi. Nega qizarib qolgan? Chunki ishqalab kelgan hamma 2000 marta burnini orasini. Konspirologik, ya'ni fitna nazariyalar ham mana shunday tug'iladi. Hammamizni shaxsiyatimiz bor, to'g'rimi? Va hammamizni boshqalardan ajralib turgimiz keladi. Mana shu shaxsiyat deb. Ya'ni u biz hammadan qandaydir ajralib turadigan muhim inson ekanligimizga bizni ishontiradi. Albatta, biz Elon Musk yoki Cristiano Ronaldo emasmiz. Butun dunyoni bizni tanishiga yoki ular bizni boshqacha deb o'ylashiga ishontirish albatta qiyinroq va iloji yo'q ekanligini juda ham yaxshi bilamiz. Mana shundan keyin, ha, mayli, hech bo'lmasa atrofimdagilar men haqimda shunday deb o'ylasin deb turli xil narsalar o'ylab topamiz. Hammamizda shunaqa tanishimiz bor. U sovet paytida shpion bo'lgani, qandaydir maxfiylangan sirli operatsiyalarda ishtirok etgani yoki masalan Putin qanday siyosat oborayotganini aniq biladigan bir tanishimiz bor. O'z dunyoda butun bo'layotgan narsalarni mashinada tushuntirib beradigan bitta amakimiz bor hammamizda. Shu kabi hikoyalarni aytib beradigan odamlar o'zini boshqalardan ko'ra muhimroq yoki ustunroq yoki aqlliroq his qilishni xohlaydi va shu deb mana shunaqa narsalarni o'ylab topishadi ko'p holatlarda.
Albatta, haqiqatni aytib beradigan odamlar ham bor, lekin har qadamingizda kimdir mana shunaqa hikoyalarni aytib bersa-da, har taksiga o'tirganingizda qayer bir taksist mana shunaqa hikoyani aytib bersa-da, hammada haqiqat bo'lmaydi-ku bunaqa narsa. Va mana shunaqalarning eng xavflisi bu internetda qandaydir nazariyalarni dalillar bilan keltirib nimadirni isbotlashni harakat qiladigan odamlar, chunki ularni gapiga ba'zi bir odamlar ishonib qoladi, keyin shunaqa ekan de, mana shunaqa narsani bilib oldim, internetda o'qidim deb, keyin ular ham tarqatib yurishadi shu narsani. Lekin bu oramizdagi mayda fitna nazariyalar. Undan tashqari katta tarqalib ketgan, miqyos juda ham katta fitna nazariyalar ham bor va hozir u haqida aytib beraman va balki ishonib qolarsiz ham unga. Masalan, dunyo hukumatiga oid juda ham bitta mashhur nazariya mavjud bo'lib, u yashirin ravishda bir guruh odamlar tomonidan boshqarilib dunyo taqdirini belgilaydi deyishadi. Ularni masonlar deb atashadi. Masalan, Tichrazamni o'shalarning a'zosi deb bilishadi. Bu nazariyaga ishonganlarga ko'ra, turli mamlakatlar prezidentlari va hukumatlari faqat qo'g'irchoqlardir. To'g'ri, masalan, AQShda mana shunaqa jarayon borki, prezident saylov kampaniyasi paytida har xil kompaniyalar tomonidan moliyalashtiriladi. Masalan, u yoqqa borish kerak, bu yoqqa borish kerak, bu yerda ma'ruza berish kerak, u yerda ma'ruza berish kerak, komanda yig'ish kerak, ya'ni jamoa yig'ish kerak, mana shu hammasini boshqarish uchun, mana shu uchun ularni o'zi cho'ntagidan pul chiqarmaydi-ku, kompaniyalar moliyalashtiradi-da, keyin masalan, u odam prezident bo'lsa, bizga mamlaka qonunlarini to'g'irlab beradi deb aytishadi. Yoki masalan, qandaydir urushlar, dunyoda bo'ladigan urushlar, qandaydir qurol sotadigan odamlarning tomonidan uyushtirilgan degan gaplar bor va bu ham haqiqat bo'lishi mumkin. Lekin bu har safar har xil odamlar. Masonlar esa bu umuman boshqa tashkilot, ya'ni mana shu hozir haqiqatdan nimadir hal qiladigan odamlar bu boshqa, masonlar boshqa. Masonlar tarixi esa quyidagi, hozir aytib beraman. Masonlikning tarixi o'zi Yevropadagi qurilish va tosh ustasi gildiyalar bilan bog'liq. Ushbu gildiyalar ularning ishtirokchilari o'zlarining kasbiy mahoratlarini rivojlantirish va bir-birlari bilan fikr almashish uchun tashkil qilingan. Ularning yig'ilishlari esa yashirin tarzda o'tkazilgan rostdan ham va buning sababi quyidagi. Ular hukumat va diniy tashkilotlar tomonidan ta'qib qilinishi mumkin edi. Nega? Chunki ana o'sha payt inkvizitsiya degan narsa bo'lgan. Ular esa inkvizitsiyadan qochish uchun shunday qilishgan. O'rta asrlarda odamlarga notanish qandaydir narsa haqida gapirib qo'yish o'limga olib kelishi aniq edi. Bunga misol qilib Giordano Brunoni aytishimiz mumkin. Uning mason bo'lgani haqida aniq ma'lumot mavjud emas, lekin ular boshqalarga o'xshamagan fikrda bo'lgani uchun Rimda tiriklayin yoqib o'ldirilgan. Masonlar ham aynan shundan qochish uchun yig'ishlarni yashirin tarzda o'tkazishgan. Hozirgi kunda esa ko'plab masonlik tashkilotlari ko'proq ochiqlik va oshkoralik tarafdoridir. Ko'pgina masonlar o'z faoliyatlari va yig'ishlari haqida ochiq-oydin gapirishadi. Shunga qaramay, masonlik jamiyatning ba'zi marosimlari va an'analari hanuzgacha maxfiylikni saqlaydi. Bu ularning tarixiy va madaniy merosining bir qismi sifatida ko'riladi. Xullas, mana shu an'ana deb ularning uchrashuvlari va marosimlari haligacha ham sirli ko'rinishda o'tayotgani uchun odamlarda qanaqadir fitna nazariyalar paydo bo'lishni boshladi masonlik haqida va ular hamma narsani masonlar rahmat etib yubordi. Yo'q, hozir emas. Hozir emas. Baribir olasiz. Yana bitta juda ham muhim nazariya, konspirologik nazariya yer yassi ekanligi haqida. Bu nazariya 21 asrda ham haligacha borligiga hayron qolasiz. Men hayron qolaman. Hozirgi kunda ham yer tekis deb hisoblaydigan odamlar bor. Barcha dalillar va kosmosdan olingan suratlarga qaramaganda ham. Ba'zilar esa koinot ham mavjud emas, barcha sunniy yo'ldoshlar va u yerdan olingan suratlar soxta va bu haqiqatni odamlardan yashirish uchun tuzilgan fitna deb o'ylashadi. Shuningdek, amerikaliklarning oyga qo'ngani haqidagi voqea ham shubhali deb hisoblanadi. Unga ko'ra hech qanday astronavt bo'lmagan va barcha mashhur kadrlar Gollivud pavilyonlarida suratga olingan deb atashadi. NASA tomonidan amalga oshirilgan Apollon missiyalari, oy yuzasida qoldirilgan ilmiy asboblar va ularning natijalari, shuningdek oyga qadar qilingan parvozlar haqida ko'plab videolar va fotolar mavjud. Hozirgi kunda, masalan, Starlinkni kosmosga parvoz qilishini to'g'ridan-to'g'ri jonli efirda ko'rishimiz ham mumkin. Uning halokatlarini ham ko'rdik va undan tashqari, hattoki O'zbekistondan turib ham Starlink yo'ldoshlari tepada o'tib ketayotganini ko'rishingiz mumkin. Aytgancha, O'zbekistondan videoga olingan Starlinkni yo'ldoshlarini Telegram kanalimizda qo'yganmiz. Uni
mana bu QR kodni skaner qilib o'tsangiz bo'ladi yoki videoni ostida havolamiz ham bor. Apollon missiyasida esa 400 mingdan ortiq odam ishtirok etgan. Sovet ittifoqi NASA'dan oldinda bo'lib turgan bir paytda shuncha odam bilan birgalikda butun dunyoni aldaymiz, suratlarni soxtalashtiramiz deb kelish mumkinmidi? Nahotki 400 mingdan ko'p odam mana shu narsaga rozi bo'ladi. Hayotini mana shu loyihaga bag'ishlagan odamlar nahotki shu narsaga rozi bo'lishar edi. O'ylab ko'ring, agarda Sovet ittifoqi NASA'dan oldin oyga chiqqanda edi va suratlarni olib kelsa edi. Butun dunyo mana shu suratlarni o'rgangandan so'ng NASA'ni yasagan soxta suratlarni solishtirsak, NASA sharmanda bo'lib qolardi va ular mana shu narsani o'zi ham bilib turar edi. Va nafaqat NASA, balki unga qo'shilib 400 ming odam ham. Tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, fitna nazariyalarga ishonuvchilar bu kabi soxtalashtirishga ko'proq moyil. Undan tashqari yana bitta juda ham mashhur fitna nazariyasi mavjud va u koronavirus haqida, ya'ni koronavirus atilabdan Uxan shahrida ishlab chiqarilgan, odamlarni uyda o'tkazib qo'yish uchun uni Bill Gates o'ylab topgan deb aytishadi. Va undan tashqari Bill Gates mana shu yordamida, ya'ni vaksinalar yordamida odamlarga chiplarni o'rnatib, ularni boshqarmoqchi deb aytishadi. Yoki masalan 5G minoralari mavjud, to'g'rimi? Ya'ni 5G tarmoqini tarqatadigan minoralar va mana shu minoralar orqali mana shu chiplangan odamlarni boshqarishadi deb odamlar o'ylashadi. Aslida gap shundaki, insonlar noaniqlik yoki qo'rquv davrida ko'proq fitna nazariyalarga ishonishga moyil bo'lishadi. Ya'ni bizga yangi virus keldi va bizda u haqida ma'lumotlar yo'q. Shu deb kuchli stress paytida tarqalayotgan har qanday xabarga ishonib ketishimiz ham mumkin. Lekin nimagadir ishonish ishonmaslikdan ko'ra yaxshiroq. Bu haqida Yan Toples bir qiziq misol keltirgan. Masalan, qadimda odamlar bo'y bilan o'tni orasida qandaydir shtirlashni eshitishsa, buni yovvoyi hayvon ekanligiga ishonishgan va turib darrov qochishgan. Bu holatning bir nechta natijasi mavjud. Agarda o'tda rostdan ham yovvoyi hayvon bor bo'lsa, demak, bu odam o'zini qutqarib qoldi qochib ketgani uchun. Agarda ichida yovvoyi hayvon bo'lmagan bo'lsa, ham ayli ozgina fizkultura qildim deydi. Yoki masalan, ikkinchi holat mavjud. Ishonmagan odam bu shtirlashni shunchaki shamol deydi-da, buni ham ikkita natijasi mavjud. Agarda bu rostdan ham shamol bo'lsa, bo'ldi, demak, u odam tirik qoldi va unga hech nima qilmadi. Agarda bu aslida shamol bo'lmagan bo'lsa, bu odam tirik qolmagan bo'ladi. Va biz aynan birinchi odam, ya'ni mana shu o'tni ichida qandaydir xavfli narsa borligiga ishongan odamlarning avlodimiz. Nega tirik qolgan? Chunki ishonishgan ichida nimadir borligiga. Ammo ba'zan bunday adashishlar jamiyat uchun juda qimmatga tushishi mumkin, ayniqsa hozirgi paytda. Masalan, yuqoridagi nazariyalarga ishonib, odamlar 5G minoralarini buzishgan. Bu esa davlatga yoki kompaniyalarga moliyaviy zarar bo'lishi mumkin. Yoki Bill Gates bizga chip o'rnatar ekan deb, vaksina olmagan odamlarni deb, boshqalar ham virusni yuqtirishi va boshqa odamlar hayoti xavf ostida qolishi mumkin. Xuddi shu holat Elon Muskning Neuralink loyihasiga ham tegishli. Bilganingizda yaqinda biz mana YouTube'da shorts chiqargan edik. U taxminan 2 milliongacha yetib qoldi va uning ichida men nima deganman? Ahamiyat bersangiz, izohlarda odamlar bu Elon Musk mana shunaqa qilib miyani ichiga chip o'rnatib odamlarni boshqarmoqchi, bu nimadir qilmoqchi deb ko'plab shunaqa deb yozadi. Ba'zilar esa shunchaki kerak emas deyapti. Men mana shu narsalarga qo'shilmayman, chunki oldingi paytlarda agarda shifokorlar odamni tanasini o'rganmaganda edi va odam tanasiga aralashib miyasini o'rganmaganda edi yoki masalan qanaqadir har xil protezlar, kardiostimulyatorlar, ya'ni yurak urishi uchun yordam beradigan har xil apparatlarni o'ylab topib, ishlab o'rnatishmaganda edi. Hozir ko'plab odamlar o'lib ketgan bo'lar edi va Elon Muskning qilayotgan ish ham odamlar, ya'ni tanasi falaj odamlar kelajakda nimadir qila olishi uchun yo'naltirilgan. Chunki o'zingiz o'ylab ko'ringlar, bu odamlar milliarderlar. Ular shundoq ham ularga pul kerak emas. Ularda shundoq ham xohlasa bu narsani oladi, xohlasa u narsani oladi. Ularga masalan odamlarni boshqarishni o'zi kerak emas. Nima qiladi odamlarni boshqarib? Masalan, tasavvur qilinglar, milliarderslar va dunyoda barcha odamlarni boshqaryapsizlar. Xursand bo'lasizlarmi shu narsadan? Mazza qilasizlarmi, kayf qilasizlarmi? Tasavvur qilinglar, atrofingizda individuallikka, ya'ni shaxsga ega bo'lgan odamlar mavjud emas, hammani boshqarib yotibsizlar. Hayot qiziq qolmaydi-ku. Milliarderlarda ham, ya'ni Elon Musk yoki Bill Gatesda ham fikrlash shunaqa bo'lsa kerak deb o'ylayman shaxsan o'zim. Chunki pul toshib yotgan paytda sizga qiziq narsa nima? Odamlarga foyda keltirish qiziq. Odamlar
sizdan minnatdor bo'lishi qiziq sizga. Va faqatgina odamlar sizga minnatdor bo'lsa va hayotni yaxshilatganingizni o'z ko'zingiz bilan ko'rib tursangiz, ana o'shanda puldan charchagan paytingizda mana shu narsadan baxt olishni boshlaysiz. Lekin to'xtab turinglar, kimnidir mana shunaqa fitna nazariyalarga ishongani uchun ayblashga shoshilmanglar. Har bir odamning o'rgangan narsalarining fundamenti har xil bo'ladi va hattoki masalan odam olim bo'lsa ham u adashishi mumkin. Hozir men aytgan odamlarga tegishli bo'lmagan gapni aytaman, alohida gap bu. Ba'zilarda olimlarning IQ'si yuqori bo'lsa ham, ular hayotda ahmoq bo'lishi mumkin. Ya'ni uning IQ'si juda ham baland bo'lsa ham, hayotda turli xil xatolarga yo'l qo'yadi yoki masalan qandaydir hayotiy savollarda o'zini ahmoqday tutib qoladi. Odamlarga nisbatan noto'g'ri munosabat qilishi mumkin va hokazo. Ya'ni har bir odam o'rgangan narsalarning asosida yoki masalan kechirgan tajribalarining asosida qandaydir xulosalarga keladi va bu juda ham normal holat. Agarda biz fitna nazariyalarga qarshi kurashmoqchi bo'lsak, ularni masxara qilishdan ko'ra bu xatoliklarning tabiat haqida chuqurroq tushunishimiz kerak. Bu omillar insonlarni fitna nazariyalarga ko'proq moyil qilishi mumkin. Birinchi jihat bu muhim va jiddiy oqibatlarga ega bo'lgan voqealarning katta sababga ega bo'ladi degan qarash. Masalan, 11-sentyabr hodisasini eslang. Konspirologik nazariyalarga ko'ra AQSh hukumati ushbu hodisani urushlarni boshlash uchun ataylab uyushtirgan. Ya'ni o'zining davlatini ichida terakt uyushtirgan va boshqa davlat vakillarini bunda ayblab qo'ygan degan nazariya bor. Ya'ni mana shu holatning sababi aslida kichikroq bo'lsa-da, ba'zi bir odamlar ma'mundo nazariyalarni o'ylab topishadi. Ba'zilarda shunaqa bo'lishi mumkin, lekin juda ham ko'p holatlarda juda ham katta voqealar shunchaki qandaydir kichkina mayda holatlar deb ro'y beradi. Ikkinchi jihat esa bu nimadir yuz berganda uning tagida chuqur ma'noga ega nimadir borligiga ishonishdir. Masalan, Jon Kennedy o'ldirilganda birgina odam qora soyabon bilan turgan edi ko'chada. Keyinchalik bu odamning oddiy bir sabab bilan mana shunday qilgani ma'lum bo'ldi. Ya'ni u qora soyaboni bilan Chamberlain siyosatini eslatib Kennedylarga qarshi o'z e'tirozini bildirishni xohlagan. Lekin fitna nazariyalari allaqachon paydo bo'lishga ulgurgan edi. Mana shu odamning ismi Louis Steven Witt bo'lgan va u shunchaki noto'g'ri paytda, noto'g'ri joyda paydo bo'lib qolgan va noto'g'ri ish qilib qo'ygan. U Kennedyning o'limi haqida o'zining bayonotida shunday degan: "Agarda Guinnessning rekordlar kitobida noto'g'ri joyda, noto'g'ri vaqtda va noto'g'ri narsalarni qilgan odamlar uchun nominatsiya bo'lsa edi, men katta farq bilan birinchi o'rinni egallagan bo'lar edim" dedi. Shunday qilib, ikkita bir vaqtda ro'y berib qolgan hodisa, ya'ni Kennedyning o'ldirilgani va bittagina odam hammaning orasida qora soyabon bilan turgani, mana shu tasodif bizni kallamizda qandaydir ma'no yaratilishi kerak, qandaydir logika, mantiq bo'lish kerak mana shu yerda, bog'liqlik bo'lish kerak deb majburlaydi bizni miyamiz. Bu holat fanda soxta korrelatsiya deb ataladi. Tushunishingiz uchun osonroq misol aytaman. Yoz oylarida muzqaymoq iste'moli oshadi va shu davrda cho'kish hollari ham ko'payadi. Grafikka qaraydigan bo'lsak, har ikkisining ham o'sganini ko'ramiz. Bu ikki hodisa orasida hech qanday sabab-oqibat bog'lanishi yo'q, chunki har ikkala hodisa ham ob-havoning isishi bilan bog'liq. Ko'pgina konspirologik nazariyalar ham aynan shunday va bir-biriga umuman bog'liq bo'lmagan narsalarni bir-biriga bog'laydi. Ya'ni tushuntira oldim-a? Mana odamlar muzqaymoq yeydi, lekin odamlar shu payt cho'kadi ham. Ikkalasi ham shunchaki havo issiq bo'lgani uchun ro'y beradi. Odamlar marojniy yegisi keladi, boshqa odamlar esa cho'milgisi keladi va grafik tepaga birga ketadi. Kennedyning holatida ham Kennedy o'ldirilgan va shu kuni anu odam bechora bitta o'zi qora soyabon bilan turgan va odamlar mana shu narsani ham bir-biriga bog'lab qo'ygan. Bu fikrni yana bir tadqiqot ham tasdiqlaydi. Ya'ni psixolog Rob Brazer tomonidan o'tkazilgan tadqiqotlar. Masalan, mana bu gaplarni eshitib ko'ring. U itni dumini bosdi. U uyni yoqib yubordi. U sharni portlatib yubordi. Mana shularni eshitayotganingizda xayolingizga nima kelyapti? Tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, odamlar mana shu gaplarni eshitishganda, bu odamlar mana shu qilmishlarni ataylab qilgan deb tushunishadi. U o'z uyini yoqib yubordi degan gapda odam ehtiyotsizlik bilan mana shu oqibatga tushib qolishi mumkin. Lekin odamlar buni ataylab qilgan deb tushunishadi baribir. Yoki masalan itning dumini ham odam bilmasdan bosvorgan bo'lishi mumkin, ataylabdan emas. Insonlar qanchalik ko'p harakatlarni ataylab qilingan deb hisoblasa, ular
konspirologik nazariyalarga shunchalik ko'p ishonishadi. Shuning uchun agarda mana shu gaplarni aytayotgan paytimda u odamlar atilabdan mana shu ish qilishgan deb o'ylagan bo'lsangiz, demak siz konspirologik nazariyalarga ishonishingiz yuqori darajada, ya'ni ehtimoli katta. Yalnızca bitti masalardaki. Sen ismin Ziyot. Ben bilemem sen böyle gelgeneğini. İsmimi kattan bildiniz. Ben hamalar sana bilemem. Yardım vereyim Faris. Pülü kalmayayım mamama. Karokya'dayım saklayıp gördüm. Yastıkımı da giyeyim koyup gördüm. Okşama yaptığını ve geldim. Ne bakılsam böyle. Telefonunu ver. Bo'ldi, tayyor. Hali endi senda TBC Bank birinchi onlayn bank ilovasi bor. U yerda sen omonat ochib, nafaqat pullaringni tejab qolasan, yoki da saqlab qolasan, balki ko'paytirasan ham. Endi sen mendan qarzdorsan. Mishqi. Qattan shuncha pul olaman. O'zi pulim yo'qligi uchun yoningizga keldim. Puling yo'q ekan, nima qilasan ekstrasenslarga ishonib ularning oldiga borib? Undan ko'ra Texnoplov ko'rmaysanmi? U yerda har safar bu haqida aytiladi. Omonat och va tinch va xavotirsiz yasha. Kim o'zi 2024-yilda ekstrasenslarga ishonadi? Turing qol bu yerda. Sfus. Shu yerda yana bitta savolingiz paydo bo'ladi. Nega eski 100 dollar orqasida haligi piramidaning ustida masonlarni belgisi bor deb so'raysiz? Gap shundaki, ha, banknotada mana shu belgi ishlatilgan, shu bilan birgalikda masonlar ham o'zini tashkilotida mana shu belgini ishlatgan, lekin boshqa juda ko'plab tashkilotlar va dinlar, hattoki dinlar ham mana shu belgini ishlatishgan. Va demak, buni faqatgina ular bilan bog'lab qo'yish qiyin. Ertalab turganingizda Telegram kanallarga kirib, ulardagi xabarlarni o'qish siz uchun ham odatiy bo'lsa kerak. Yomon xabarlar juda ham ko'p. Dunyo notinch, qaysidir davlat boshqasiga raketa tashladi, qurbonlar soni mingdan ortiq, O'zbekistonda avtohalokatlar natijasida yil boshidan buyon mana shuncha odam vafot etdi. Lekin yaxshi yangiliklar ham bor. Atlantika okeanida o'z kemasida suzib ketayotgan odam cho'kib ketayotgan delfinni qutqarib qoldi. Oq ayiqlar qishki uyquga ketgani sabab kamayib borayotgan pingvinlar yana ko'payishni boshladi. Ha, dunyoda ham yaxshi narsalar ro'y berib turadi, lekin shoshmay turinglar. Savollarga ahamiyat berdinglarmi? Qanaq qilib delfin cho'kib ketayotgan bo'lishi mumkin? Mayli, oq ayiq u hali haqiqatga biroz yaqinroq, lekin shunda ham u haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Aniq ayta olamiz, oq ayiq va pingvin bir-birini zooparkda ko'rib qolmagan bo'lsa, boshqa joyda hech qachon ko'rishmagan. Sababi oq ayiqlar shimoliy qutbda yashaydi, pingvinlar esa janubiy qutbda. Qanaqasiga oq ayiq pingvinlar bilan oziqlanishi mumkin bo'lmasa? O'zi Telegram kanallardan ehtiyot bo'lish kerak, ya'ni haligi katta Telegram kanali bo'ladi-ku, Telegram yulduzlari va hokazolar. Xohlagan hype uchun xohlagan narsani chiqarib tashishadi. Ahmed berganmizlar ota-onalar ham har xil tushunarsiz nomli qanaqadir Telegram kanallardan bananlardan kasallik chiqib keldi. BMW'lar buzilayotib, portlab ketayotgan ekan deb har xil bular bo'lmas narsalarni tashab turishadi. Mana shunaqa kanallardan o'zi ehtiyot bo'lish kerak, chunki bu tekshirilmagan manba bo'ladi va
ko'pincha agarda qanaqadir rasmiy saytda yoki rasmiy Telegram kanalda qanaqadir xabar chiqmasa, boshqa kanallardagi ma'lumotni haqiqatda qabul qilishga shoshilmang. Masalan, koronavirus paytida ham juda ham ko'plab har xil kanallarda soxta ma'lumot chiqib kelardi koronavirus haqida yoki davlatdagi holat haqida. Yoki masalan, ko'rganmisizlar, kimdir audio yozib beradi, hozir men mamutni ishlayapman, mana bu qarindoshim menga aytdi, mana bu odamlarni zaharlashayotgan ekan, yoki masalan, tarvuzlarni sotolmaylik, tarvuzlar hozir zaharlangan ekan deb audio yuboradi, kimdir kim mana shu audioni butun qarindoshingizga tarqatishni boshlashadi, gruppalama gruppa. O'zi mana shunaqa kanallarda nega ko'pincha ma'lumot noto'g'ri bo'lib qolishi mumkin? Chunki kanaldan kanalga o'turadi, deyoki gapdan gap chiqib, odamlar aniq bir birinchi manbadan ma'lumotni olmasdan boshqalardan eshitgan narsasini ozgina o'zgartirib qo'yvorishi mumkin. Va mana shu singan telefon effekti deb ataladi. Buni bolalar o'yinida ham ko'rsangiz bo'ladi. O'yinda ishtirokchilar qatorida turgan birinchi kishi ikkinchi kishining quloqiga xabarni shivirlab aytadi va keyin har bir ishtirokchi navbat bilan xabarni keyingi odamga shivirlab uzatadi. Mana shu ma'lumotni olgan oxirgi odam xabarni baland ovozda hammani oldida aytganda u asl xabardan sezilarli darajada farq qiladigan bo'lib qoladi. Bu ham yuqoridagi Rob Brazer tadqiqotini tasdiqlaydi. Singan telefon effekti turli xil muloqot va axborot uzatish jarayonlarida yuzaga kelishi mumkin. Masalan, og'zaki yoki yozma muloqotda, yoki ijtimoiy tarmoqlarda va ommaviy axborot vositalarida. Masalan, o'zim ham agarda men orqali kimdir muloqot qilayotgan bo'lsa, ana shu ikkita odamni bog'lab qo'yaman-da, o'zingizlar gaplashinglar deyman, chunki bo'lmasa singan telefon effekti bo'lib qolishi mumkin deb urush beraman. Shuning uchun sizlar ham agarda kimdandir qandaydir ma'lumotni eshitgan bo'lsangiz, birinchi bo'lib o'zingiz fact checking qilishni boshlang. Internetda fact checking instrumentlari juda ham ko'p. Shunchaki yoki Google da terasiz va turli xil maqolalarni o'qib chiqasiz, yoki ChatGPT dan so'raysiz. U ko'pincha har doim emas, to'g'ri ma'lumotni chiqarib beradi. Bu nafaqat o'zimizda, balki butun dunyoda ham uchrab turadi. Buni aytganimdek, ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi Telegram kanallardan kelayotgan xabarlardan ham bilsak bo'ladi. Yoki YouTube'dagi mana bu videolarga qarang. Haqiqat emasligi shundoqqini bilinib turibdi. Ba'zilari juda kulguli ham, lekin odamlar uni ko'raveradi. Ko'rganda ham juda ko'p odam ko'radi. Putin bizni radiatsiya tarqalishidan qutqarishi haqidagi xabar esa necha yil bo'lmasin, birorta harf ham o'zgarmasdan qayta-qayta Telegram kanallarda aylanaveradi. Shuning uchun shok xabar yoki shunga o'xshash hashtag bilan belgilangan ma'lumotni o'zi umuman har qanday o'qiyotgan xabaringizni tekshirib ko'rishni o'rganing. Yoki masalan boshqa mavzu, o'zga sayyoraliklar. Ularni uchadigan apparatlarini rasmlari, ularni o'zini videolari tarqalib ketgan internetda. Yo, o'ylamanglar, men qayerdadir o'zga sayyoraliklar borligiga ishonaman, chunki mana borliq chegarasi degan videomizda koinot, o'rganilgan koinot qanchalik kattaligini ko'rsatib berganmiz va biz u yerda bir o'zimiz ekanligimiz qandaydir bu mana shu narsaga ishonish qiyin. Aytgancha, mana video ko'rsanglar bo'ladi. Lekin mana videoga olingan yoki rasmga olingan mana shu uchar apparatlarni haqiqiy ekanligiga ishongim kelmaydi. 2004-yilda Meksikaning harbiy avia kuchlari tomonidan chiqarilgan videoda osmondagi o'nlab noma'lum uchar jismlar qayd etilgan. Ushbu video keng tarqalib, o'zga sayyoraliklar haqidagi nazariyani kuchaytirdi va bu video va suratlari ularning dalillari sifatida ishlatilinadi. Lekin mana shu tasvirlar juda ham ko'p holatlarda juda ham sifatsiz, ishonchsiz yoki manipulyatsiya qilingan bo'ladi. Shunchaki e'tibor tortish va hype qilish maqsadida. O'zga sayyoraliklar haqida hech qanday ilmiy asoslar mavjud emas, ammo bir narsa aniqki, koinotimiz juda ham katta va buni ichida hayot bor bo'lgan faqat yer sayyorasi bo'lmasligi kerak. Shu gapni aytganimdan keyin birdaniga ertaga paydo bo'lib qolsa, yo haqiqatan paydo bo'lib qolsa-da, axborotda chiqib kelsa, haligi ma'ruza bergan chiqib keldi bitta inoplanetyanin, bitta o'zga sayyoralik, men keyin mana shu video ham jinnilik bo'lib qoladi shundan keyin. Aytgancha, o'zga sayyoraliklar haqida bunday o'ylashimizga Gollivud filmlari ham sababchi. Odamlarga qiziq bo'lishi uchun ko'plab shunday filmlarda o'zga sayyoraliklarni topib olib, ular ustida maxfiy tajribalar o'tkazishadi va bu narsa bizni xayolimizda rostdan ham mana shunaqa holat bor degan tushunchani olib keladi. Masalan, Steven Spielbergning Yura davri park filmida ham dinozavrlarni ko'rib,
odamlarda dinozavrlar ko'rinishi mana shunaqa bo'lar ekan degan tushuncha paydo bo'lib qolgan. Va hattoki olimlarda ham va turli xil hujjatli filmlarda ham. Aslida tadqiqotlar ko'rsatadiki, dinozavrlarning ko'rinishi boshqacha. Zamonaviy tadqiqotlar natijasida ularning patlari borligi ham aniqlangan. Dinozavrlar mavjud bo'lgani esa konspirologiya emas. Ularning mavjud ekanligiga juda ham ko'p rostdan ham topilgan ilmiy dalillar bor. Nega ularning suyaklari yo'q bo'lib ketmaganligi haqida ham tushuntirishlar bor va mana shu tushuntirishlar haqida biz yana bitta videomizda aytib berganmiz. Uni ham havolasi mana. Aytgancha, dinozavrlar haqida bitta zo'r mem bor. Yer yassi bo'lganda edi, agarda yerga meteorit tushib ketganda dinozavrlarga nima bo'lgan degan mem. Mana, o'zi yassi yer haqida gapiradigan bo'lsak, bitta psixologik jihatlar mavjud odamlarda va mana shu deb odamlar yerni yassi deb o'ylashi mumkin. U nazorat illyuziyasi deb ataladi. Masalan, odamlar ufqni chiziq deb ko'radi. Samolyotlar dumaloq harakat qilmaydi deb o'ylashadi. Bu ko'rish illyuziyasi sababli bo'lib, insonlarga nazorat hissini beradi. Ufq har doim to'g'ri chiziq bo'lib ko'rinadi, chunki yerning egilishi ko'rinadigan darajada katta emas. Ushbu vizual illyuziya odamlarni yerning dumaloq emasligiga va tekis ekanligiga ishontirishi mumkin. Agar yer tekisligiga ishonsangiz, dengizda suzib ketayotgan kemani kuzating. Agar yer tekis bo'lsa, kema gorizontda kichrayib, yo'q bo'lishi kerak. Ammo haqiqatda kema asta-sekin gorizont ortida yo'qoladi. Avval kemaning pastki qismi, keyin esa ustki qismi yo'qoladi. Bu yerning sfera shaklida ekanligini ko'rsatadi. Endi videoning bitta qiziq va shu bilan birgalikda miyani qiynaydigan joyiga keldik. Haligi izohlarda yozish yoqtirishadi-ku bizda. Ana miyada majlis boshlandi. Mana shunaqa joyiga keldik. Agarda siz Moby Dick 1851-yilda yozilgan kitobning butun matnini katta to'rtburchak shaklga keltirsangiz, qiziqarli narsalarga guvoh bo'lasiz. Masalan, bu so'zlar Martin Luther Kingning o'ldirilishini oldindan bashorat qilayotganidek ko'rinadi. Yoki mana bular 1997-yilda Malika Diananing o'limiga ko'rsatadi. Shunday ekan, mana shu Moby Dick kitobini yozgan Herman Melville bir bashorat qobiliyatlariga ega bo'lganmi yoki u mason bo'lganmi? Bu narsalarga javob yo'q. Ya'ni qaysi ma'noda yo'q. U odam mason bo'lmagan, bashorat qila olmagan. Shunchaki bu hammasi tasodif, ya'ni bu hammasi tasodif ekanligini isbotlab bera oladigan Remzining matematik tamoyili mavjud. Uni hozir tushuntirib beraman. Bu tamoyil tungi payt osmonda geometrik shakllarni topishimizni va shunga o'xshash tasodiflarni tushuntiradi. Qisqacha aytganda, bu shuni ko'rsatadiki, agarda bir to'plam yoki tuzilishda yetarli elementlar mavjud bo'lsa, ular orasida muayyan qiziqarli narsa paydo bo'lishi kafolatlanadi. Mana bu rasmga qarang. Bir qarashda oddiy tartibsiz harflar ketma-ketligi, lekin har ikkinchi harfni olib birlashtirib chiqsak, unda Texnoplovga obuna bo'ling degan yozuv paydo bo'ladi va rostdan ham obuna bo'lib qo'ying kanalimizga. Afsuslanmaysiz. Yoki vertikal holatda mana shu ishni amalga oshirsak, Fariz Boss degan yashirin ifodalarni ko'ramiz. Remzini o'zi esa pati yordamida, ya'ni bir bayram, yig'ilish, bazm yordamida mana shu narsani tushuntirib beradi. Endi savol, bir-birini taniydigan 3 kishi yoki bir-birini umuman tanimaydigan 3 kishi mana shu yig'inda bo'lishi uchun mana shu yerda nechta odam o'zi bo'lishi kerak? Ya'ni shuni bo'lganingizda mana shu bayramda 3 ta bir-birini taniydigan odam va 3 ta bir-birini tanimaydigan odam bo'lishi kerak. Bu uchun mana shunaqa yig'in paydo bo'lishi uchun o'zi nechta odam bor bo'lishi kerak minimum mana shu yig'inda? Javobi 4 ta emas, chunki bitta odam ishlatgan bo'lsangiz, uni boshqatdan ishlatishingiz mumkin emas. Va javobni o'zi esa juda ham oddiy. Yig'inda 6 ta odam bo'lishi kerak. Ya'ni agar ulardan chiziq chiqaradigan bo'lsak, mana tasavvur qiling. Qizil chiziq ular notanishligini, ko'k chiziq esa ular tanishligini bildiradi. Bizda xullas mana bunday qiziqarli shakl paydo bo'ladi va bunda konfiguratsiyalar soni 2 darajasi 15, ya'ni 32768 ta bo'ladi. Ya'ni siz mana shuncha son bilan ularni turli xil qilib bog'lashingiz mumkin. Kimdir bir-birini taniydi, kimdir bir-birini tanimaydi. Shunaqa qilib 32768 ta variant bor. Endi tasavvur qiling, mana shu bazmda 48 ta odam bordi va ulardan faqat 3 tasi bir-birini taniydi va 3 tasi umuman bir-birini tanimaydi. Mana shunaqa shart qo'yilgan. Bilasizmi qanaqa konfiguratsiya chiqadi mana shunaqa holatda? Agarda faqatgina 48 ta odam bo'lsa-da, orasida 3 ta tanimaydigan, 3 ta tanimaydigan odam bo'lsa, 2 ni 1128-darajasi chiqadi. Va bu
koinotdagi atomlar sonidan ko'proq. Ya'ni bu bilan men nima demoqchiman? Agarda bizda elementlar, ya'ni men yuqorida ko'rsatgan kabi harflar qanchalik ko'p bo'lsa, ularni turlicha joylashtirib topishingiz mumkin bo'lgan narsalar ham shunchalik ko'p bo'ladi. Ya'ni deyarli o'zingiz xohlagan narsani chiqarib ola olasiz. Bunga misol qilib internetda tarqalgan mashhur bir o'yinni aytaman sizlarga. O'yinning nomi Akinator. Bu o'yinda siz kimnidir o'ylaysiz, Akinator esa sizga savollar berib, o'ylagan odamingiz kim ekanligini topadi. U sun'iy intellekt va juda katta ma'lumotlar bazasi asosida ishlaydi. Va shuning uchun Ramzi tamoyiliga bog'liq. U nima qiladi? Foydalanuvchi bergan javoblarga qarab, ularni tartibga solib, mana shularga to'g'ri keladigan personajlarni izlashni boshlaydi. Bu savollarga bergan har bir javobingiz esa sizni o'ylagan odamingizga yaqinlashtiraveradi. Agarda shu savollar bo'lmasa, o'ylagan narsangizni topish biz yuqorida aytgan 2 ning darajalariga o'xshab qiyinlashib ketadi. Aytgancha Akinator o'yinida meni ham topsangiz bo'ladi, agarda savollarga to'g'ri javob bersangiz. Keling, uni hozir ishlatib ko'ramiz. Lekin men topish qiyinroq, chunki men haqimda o'zim kiritmaganman ma'lumotni, unga har xil odamlar kiritishi mumkin. Shuning uchun ba'zi narsalar to'g'ri, ba'zi narsalar noto'g'ri, bir xilni topadi, bir xilni topmaydi. Lekin mashhurroq, ancha mashhurroq bo'lgan odamlarni bemalol topib beradi. Har bir qarashda mana shu aytilgan narsalarning hammasi bizni qo'l qoldiradigan narsalardir. Lekin aslida hammasi shunchaki matematika yoki turli xil ma'lumotlarga bog'liq. Agarda siz bu videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, ortiqcha folbinlarga yoki munajjimlarga ishonmaydigan bo'lib qolasiz degan umiddaman. Yana bir marta aytaman, ishonmaysiz degan umiddaman, chunki osmonda qaysidir yulduzni qimirlashni sizni hayotingizga daxli yo'q. Agar u yer sayyorasiga yaqin bo'lmasa yoki masalan gravitatsion maydoni katta bo'lmasa, uni sizni hayotingizga hech qanaqa ta'siri bo'lmaydi. Aytgancha buni o'rganib olib, haligi buni bilmagan odamlarga folochaman, Akinatorni ishlatib, ularni hayron qilaman deb yurmanglar, odamlarni bunday narsalarga ishontirib yurmanglar. Undan ko'ra mana shu videoni tashlab qo'yinglar. Agarda mana shu videoni ularga tashlab qo'ysangiz, ularda har xil bular bo'lmas narsalarga ishonishini yoki masalan bitatlarga ishonishini oldini olgan bo'lamiz va kurisha olamiz shu narsa bilan. Fitna nazariyalarga uchmaslik uchun esa sizda o'z fikringiz bo'lishi, har bir eshitgan ma'lumotingizni fakt checking qilishingiz va albatta matematik bilimlar ham kerak bo'ladi. Ana shundagina, masalan, kazinodagi ruletkada barcha raqamlarni qo'shsangiz 666, ya'ni shaytonning soni chiqadi deysa, bu mana shu shaytonga ishora deb ishonmaysiz va bu tasodifiy son ekanligini bilasiz. Lekin shunday deb baribir kazino yoki qimorni baribir hech qachon o'ynab yurmanglar. Chunki bu 666 shaytonga ishora bo'lmasa ham, baribir bu juda ham yomon narsa va juda ham yomon oqibatlarga olib kelishi mumkin. Shunga uzoqroq yuringlar. Men ham o'zim hech qachon o'ynamaganman va qo'rqaman bu narsadan va uzoqroq yuraman. Shunaqa gaplar texnoshpazlar. Siz Texnoplov kanalida edingiz. Turli bo'lar-bo'lmas narsalarga ishonmaslik uchun va mana shunaqa fitna narsalarga qarshi tura olish uchun yoki masalan bitatlarga ishonmaslik uchun doim aniq isbotlangan narsalarni o'rganish kerak, aniq fanlarni o'rganish kerak, dunyoda bo'layotgan kashfiyotlarni o'rganib turish kerak, ya'ni isbotlangan kashfiyotlarni va mana shunda qandaydir fundament paydo bo'ladi. Ilmni o'rganishdan xullas hech qachon to'xtamang. Bizni kanalimizga obuna bo'ling, videoga like bosing, qo'llab-quvvatlang bizni va mana shunda biz mana shunday shu kabi videolarni chiqarishga mahoratimiz va motivatsiyamiz yetadigan bo'ladi. Keng videolar ko'rishguncha, hay. Backstage. Men bu borum, kecha yerdan ovqat yedi, atravlenga qoldi. Xullas, unga doim aytaman, yerdan ovqat yema deb. Kecha atravlenga bo'lganim uchun, ya'ni nima bo'ladi atravlenga o'zbekchada? Nimadir notor narsa yeb qo'ydim. Endi hozir boshqa kameraga, boshqa syomkaga kameralarimiz ketib qoldi. Mana endi bitta kameraga olishyapti. Ya'ni men gapi bo'lib gapirganda shoq bo'ladi kamera. Byudjet yetishmay qoldi, byudjet. Korrupsiya bitta kameramizni o'g'irlab ketishdi. Xo'p, hurmatli xonimlar va janoblar, bugun bizning shaharchaga muhtasham afsungar Akaki va Moza Fariza объявляет. О, далеко вот счастливы. Видно, что человек разбирается в фокусах. Всё, давай. Кинь ноутбук, а вот именно. Ой,
nimadir yerda topadi-ku, сразу yedi. Texnobobni ko'rsangiz agar, nonni olasizlar. Bizlar kemasa agar yerga tashlaysizlar. Va qo'lmi?